Rahmat. Onajon, salomat bo'ling. Hamisha mana shu farzandlaringizni qurshovida, nabiralari, mana chevaralari qurshovida tabarruk, buvijon bo'lib yuring hamisha. Sog' bo'ling. Albatta. Tabriklarimiz ketma-ketligini davom ettiramiz. Navbatdagi onajonimizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, mezbonlar. Shu ham singlim, ham qudog'iyim yuzlarga kirsin. Bundan ham martabalar urug' bo'lsin. Yana yana kelinlar olsin. Bolalarini huzurini ko'rib, o'ynab kulib, nevara chevara evaralarini atrofida o'ynab kulib yursin. Bolalarini baxtiga. Yuzlarga kiring. Hamisha o'ynab kulib yuring. Rahmat, Qayinjon. Baraka topib, halali, chaqalib, bolalaringiz huzurini ko'rib yuring, aynaling. Omon bo'ling, rahmat. Chiroyli tilaklar uchun.